Renessans klinikasida yuz tortish amaliyotidan keyingi bir kunlik bomba результат. Opajon? Ber, naziklar ber. Voy, супер, Как вам результат? Супер, супер. Форитин дашмо результат. Да. Voy, Ждать когда будет мамчиха результата? Нет, даже не ожидала. Да. Угол свой. Да, вот так. Не ожидала, что так будет. Voy, voy, Mana. Voy. In tarafini men. Слезы радости. Да. Danosti mana. Xudojonim, mana вообще. Что in У меня декольте всю жизнь были. Bo'lib bardoshdagi mo. Да. Shumo xursandmishmi? Behad xursand. Zanjur, rahmat kalon shu. Rahmat. Shumo ждать когда будет мамтюхин результата? Нет, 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 честно, такого не ожидала. Уже на миллион процентов. Чанд сол bu yosh shudam kutib elakadashid? Ну, на 20, Камаш. на 20. Сами меньше 20, Камаш. Да. Никогда у меня такое лицо не было. Никогда. Просто чудо. Чудо, ребята. Izlarni ko'rishingiz mumkin mana. Mana peshtar bet, peshtar bet. Просто Aha. Шея bilet нет mana. Слов. Shahid bemalol. Нет слов. Это я. Assalomu alaykum, aziz hamkasblar, aziz obunachilar. Bir kunlik результат. Bemorimiz Tojikiston Respublikasidan kelganlar. Bemorimiz yoshlari 52 da. Bemorimiz bundan bir yil oldin yuz tortish amaliyotini Moskvada boshqa xirurglarga o'tkazganlar. Natijada результат o'zlariga yoqmagan, jarohat joyi tortilib, растяжка bergan, chandiq berib bitgan va o'sha chandiqlar barchasi bartaraf qilindi. Mana ko'rishingiz mumkin joyida, aziz obunachilar, mana мочка ni orqasini Shohruxjon ko'rsin, мочка ni orqasi mana, oldi mana козелёк, мочка anatomiya shakllangan, ana bu tomonni ko'rishingiz mumkin.